في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني وبذكرك يا ربي أرقى. كوكس أرسلان إمام شامل. Amir Abdulqodir Jazoirda turib, Mujohid Imom Shomil haqida eshitgan. Imom ham u haqida eshitib hurmatini izhor etgan. Jismonan uchrashmagan bo'lsa-da, jangovar ruhi, ilgari surgan g'oyalari va olib borgan siyosatiga ko'ra ikkalasi bir-biriga yaqin bo'lgan. Atoqli islom tarixshunosi doktor Ali Sallabi. Ba'zan ikki kishi o'rtasida hayratlanarli darajada ma'naviy aloqa shakllanadi. Garchi ikkalasi hech qachon uchrashmagan bo'lsa-da, dunyoning turli burchaklarida, ba'zan boshqa zamonda yashasa ham, ular bir-birini his etishadi. Bunday kishilar nafaqat shaxsiy sifatlari yu yashayotgan muhiti, balki qismati bilan ham o'zaro yaqin bo'lishadi. Ikkalasini ta'bir joiz bo'lsa, ma'naviy jihatdan egizaklar deyish mumkin. Chunonchi, agar kimdir Amir Abdulqodir Jazoirning tarjimai holi bilan tanishib chiqqan bo'lsa, Amirning biografiyasi taxminan bir vaqtda, ammo Jazoirdan ancha olisda, Kavkaz mintaqasida yashab o'tgan boshqa bir buyuk islomiy sarkardaning tarjimai holiga juda o'xshab ketishiga ishonch hosil qiladi. Bunda gap Imom Shomil Dog'istoniy to'g'risida ketmoqda. Imom Shomilning tarixi Amir Abdulqodir Jazoirning tarixi bilan deyarli bir xil. Ikkalasi asl zodalar nasabiga mansub bo'lib, shariatga oid bilimlarni bolalik yoshdan egallashgan. Imom Shomilning tarixi Amir Abdulqodir Jazoirning tarixi bilan deyarli bir xil. Ikkalasi asl zodalar nasabiga mansub bo'lib, shariatga oid bilimlarni bolalik yoshidan egallashgan. Jussalarining davangirdar bichimi bilan ham bir xil bo'lishgan. Ikkalasi ham o'z yurtining tarqoq qabilalarini birlashtirgan. Bosqinchilarga qarshi kurashib, ko'pdan ko'p janglarda g'olib chiqishgan. Ikkalasiga ham atrofdagilar xoinlik qilishgan. Ikkalasi ham yordamsiz qolib, bosqinchilar tomonidan asir olingan. Ikkala sarkardaning qismati nafaqat kechirgan hayotiyu musofirlikda vafot topishi, balki o'z xalqi va jahon erk sevarlari uchun ozodlik timsoliga aylanishgach, islom ummati tarixiga tajovuz qilayotganlar tomonidan tarjimai hollari bir xilda buzib ko'rsatilishi bilan ham o'xshash bo'lgan. Asl ismi Dengaf o'g'li Ali bo'lmish Imom Shomil 1796 yili Dog'istonning kichkina Gamri qishlog'ida tug'ilgan. Ota-onasi uni taqvodorlik ruhida tarbiyalashga harakat qilishdi. Shomil yoshligidan arab tilini o'zlashtirdi. Qur'oni Karimni yod oldi. Sunnat va arab adabiyotini o'rgandi. Shundan so'ng u harbiy fan sirlari, o'zini o'zi himoya qilish amallari va chavandozlik ko'nikmalarini o'zlashtirdi. Ulg'aygach Shomil fiqh sohasida faqih va tengi yo'q qahramon jangchi bo'lib yetishdi. Bunga uning baquvvat jussasi va 2 metrdan oshgan bo'yi omil bo'ldi. 19. asr boshida Shimoliy Kavkaz musulmonlari bosqinchilik siyosatini ro'yobga chiqarib borayotgan Rossiya imperiyasiga qarshilik ko'rsatib, mintaqani o'ris bosqinchilardan himoya qilish maqsadida Checheniston va Dog'iston hududida islomiy davlat tuzishdi. Imom Shomil musulmonlar qo'shinining oldingi safida bo'lib, bosqinchilarga qarshi qahramonlarcha kurashdi. Janglardan birida og'ir yaralanib, hayotdan mahrum bo'lishga sal qolguncha hamisha jangchilar bilan yelkama-yelka borib, jang maydonida jasorat namunalarini namoyon etdi. 1834 yili Imom Shomil Kavkaz imomati nomi ila tanilgan islomiy davlatning 3-chi imomi sifatida musulmonlarga rahbar etib saylandi. O'ris bosqinchilariga Kavkaz mintaqasida olg'a ilgarilab, tezroq bosib olish uchun musulmonlarning tarqoq holati qo'l kelar edi. Buni tushungan Imom Shomil davlat rahbari lavozimidagi faoliyatini tarqoq qabilalarni birlashtirishga urinishdan boshladi. Bir vaqtning o'zida Imom davlatning iqtisodiy va siyosiy ishlarini tartibga solishga harakat qildi. U zakot yig'ish tizimini tashkillashtirib, tushgan mablag'ni kambag'allar va ehtiyojmandlar orasida taqsimladi. Shuningdek,
u boshqa mintaqalardagi musulmonlari bilan aloqa bog'lashni davom etib, bosqinchilarga qarshi kurashda yordam qidirdi. Imom Shomil Usmoniylar poytaxti Istanbul bilan bevosita aloqada bo'ldi. Rossiya imperiyasiga nisbatan adovat saqlagan Yevropadagi xristian davlatlarining rahbarlari bilan ham yozishmalar olib bordi. O'rislarning son jihatdan ustunligi va puxta qurollanganligini bilgan Imom Shomil urush olib borishning partizanchi usulini tanladi. Uning Kavkaz o'rmonlari ichra kezib yuradigan armiyasi bosqinchi qo'shinlar ustiga arslonday tashlanib, Rossiya imperiyasi armiyasiga nihoyatda katta talofatlar yetkazib bordi. Jahonning Imom Shomildan ibrat olgan ozodlik uchun kurashchilar orasida fransuz bosqinchilariga qarshi qurolli harakat yetakchisi Amir Abdul Qodir Jazoiriy ham bo'lib, Alloh uning qismatiga ayni vaqtda Jazoir revolyutsiyasiga rahnamolik vazifasini yozgan edi. Rossiya imperiyasining mag'lubiyatlari o'rislar yurtining obro'sini tushirib tashladi. Binobanan, o'ris podshohi Aleksandr II o'rislar armiyasini qirayotgan dahshatni yo'q qilish uchun Kavkaz mintaqasiga qo'shimcha harbiy kuch yo'lladi. Imom Shomilning qo'zg'oloniga barham berish, xalqning imom qo'shinlariga madad berishini to'xtatish maqsadida vahshiy o'rislar Kavkaz mintaqasida yondirib qovjiratish siyosatini ro'yobga chiqardi. Qishloq xo'jaligi mulki Imom Shomil berkinishi mumkin bo'lgan o'rmonlar qonxo'r urus bosqinchilari tomonidan ayovsiz yondirildi. Ayni vaqtda pul bergan bosqinchi uruslar tomoniga o'tishga moyil yurt furushlar Imom Shomilning ozodlik harakatiga xiyonat qilishdi. Afsuski, Usmoniylar imperiyasi bu vaqtda ancha zaiflashib, parchalanib ketish holatiga kelib qolgan edi. Shunday qilib, Imom Shomil Rossiya imperiyasiga qarashli yov lashkari va o'rislar tomoniga o'tib ketgan xoinlarga qarshi kurashda yolg'iz o'zi qoldi. Shunga qaramay, Islom ummati qahramoni bosqinchilarga taslim bo'lishdan bosh tortib, o'rislarni ajdodlar yeridan quvib solgancha ozodlik uchun kurashni davom etdi. Natijada Rossiya imperiyasi Imom Shomil bilan muzokaralar o'tkazish, uning shartlarini qabul qilish va unga Usmoniylar imperiyasi yeriga qo'shilishga ruxsat berishga majbur bo'ldi. Ammo xiyonatkor o'rislar o'z tabiatiga ko'ra xos ablahona yo'l tutib, shartnoma shartlariga amal qilishmadi. O'ris bosqinchilari payt poylab Imom Shomilni qo'lga olishdi va uni imperiya poytaxti Sankt-Peterburgga olib ketishdi. O'ris podshohi Aleksandr II bilan yuzma-yuz uchrashgach, Imom Shomil Kiyevga surgun qilindi. Garchi xristianlik pravoslaviya mazhabiga e'tiqod qiladigan o'rislar vatanini bosib olgan, tabiatlariga xos munofiqona ish tutgancha qo'lga olib, surgun qilishgan, o'ris podshohining qonxo'r armiyasi Kavkazning begunoh aholisini vahshiyona qirib borayotgan bo'lsa ham, Imom Shomil Amir Abdul Qodir Jazoiriyning Shom xristianlarini o'z panohiga olganidan xabar topgach, unga noma yo'llab, mu'min musulmonga xos diniy bag'rikenglik, rahim-shafqat va odamiylik namunasini namoyon etganidan xursand bo'lib qutladi. Jo'yali mulohaza yuritib ko'riladigan bo'lsa, buning hech bir hayratlanarli yeri yo'q. Zero Imom Shomil ham, Amir Abdul Qodir Jazoiriy ham bolalikdan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqidagi, uning odamlarga nisbatan insoniy bag'rikenglik tamoyillari haqidagi rivoyatlaridan tarbiyaviy ta'sir olib ulg'ayishgan. Shaxs sifatidan kamol topishgan. Katolik fransuzlar tomonidan begunoh jazoirliklarga nisbatan ko'rsatilgan adolatsiz munosabat, pravoslav o'rislar tomonidan Kavkazdagi tinch aholi orasida sodir etilgan ommaviy qotilliklar, musulmonlar yurtida yashaydigan begunoh katoliklar va pravoslavlarga nisbatan ko'rsatilgan adolatsiz munosabatni oqlamaydi. Bunday tamoyilni ikkala buyuk sarkarda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam maktabida puxta o'zlashtirib olishgan. Imom Shomil Amir Abdul Qodir Jazoiriyga yo'llagan nomasida quyidagicha marhamat qiladi. Xristianlarni mehr va muhabbat qanoti ostiga olganingni, Islom shariatiga xilof ish tutganlarga qarshilik ko'rsatib, sharafla g'olib chiqqaningni eshitib juda xursand bo'ldim. Bu ishing uchun farzandlar u mol u dunyoning foydasi tegmaydigan qiyomat kunida Qodir Allohning marhamatiga uchragaysan. Dar haqiqat sen bu ishing bilan Alloh taolo o'z bandalariga bo'lgan muhabbatiga shohidlik sifatida yuborgan elchisi, eng buyuk payg'ambarning sallallohu alayhi va sallam kalomiga bo'ysungansan va uning ulug' ibratidan yuz o'girganlarga to'sqinlik qilgansan.
Qodir uzul jalolning shariatiga qarshi chiqqanlardan Allohning o'zi asrasin sen. Senga bo'lgan samimiy do'stlik tuyg'ularimdan dalolat sifatidagi ushbu nomani qilgan ishinga tasanno aytish istagida tez yo'llashga oshiqdim. Nomani olgan Amir Abdulqodir Jazoiriy o'z birodariga quyidagicha javob yo'lladi. Bu so'zlar Allohning ulkan marhamatiga ehtiyojmand bo'lmuş Abdulqodir ibn Muhiddin Hasaniyning so'zlari bo'lib, Alloh yo'lida do'st tutungan do'sti va birodari shonli shomilga atalgandir. Alloh sendan va bizdan o'z yurtimizda ham musofirlikda yurganimizda ham rozi bo'lsin. Alloh taolo bizga o'z marhamati yu tinchligini ato etsin. Ehtiroming izhor etilgan samimiy so'zlaring bitilgan nomangni olib, qalbim ko'p quvondi. Ko'p yillik tutqunlikdan so'ng mashhur shaxslarning vositachiligi ila O'ris podshohi Aleksandr II Imom Shomilga surgun joyini tark etib, haj safarini amalga oshirishi uchun Hijozga ketishga ijozat berdi. Imom Shomil Istanbulga yo'l oldi. Uning Turkiyaga kelganidan xabar topgan Usmoniylar xalifasi Abdulaziz I zudlik bilan mehmonni saroyga taklif qilib, artilleriya bo'linmasi ishtirok etishini buyurdi. Imom Shomilni qarshi olgan xalifa qahramonning qo'lini o'pib, bosqinchi o'rislarga qarshi chorak asr davomida tinmay kurashgani, janglarda namoyon etgan jasorat namunalari haqida eshitganini ma'lum qildi. Imom Shomilni xalifa saroyida ko'rgan Kavkazlik muhojir, Sulton gvardiyasi qo'mondoni Usmon Farid Shafli o'z hissiyotini quyidagicha tavsiflaydi. Imom Shomilni ko'rib turgan joyimda qotib qolibman. Ul zot sharif mening bobomni, otamni va jamiki botir jangchilarimizni jasorat sari ruhlantirgan qahramon edi. Yoshi anchaga borganiga qaramay, imom o'zi haybatini, kishida hurmat, ehtirom va hatto qo'rquv hissini uyg'otadigan buyuk rahnamolik simosini saqlab qolgan edi. Haj mavsumi kelishini kutgan Imom Shomil o'z oilasi bilan Usmoniylar xalifasi Abdulaziz I tuhfa qilgan saroyda qoldi. Xalifa unga kattagina nafaqa tayinladi. Istanbulda yashar ekan, odamlar ushbu afsonaviy shayxni o'z ko'zi bilan ko'rishga oshiqdi. Taassufki, o'sha davrda barcha yangiliklar Usmoniylar xalifasi Abdulaziz I bilan Misr hukmdori Hadif Ismoil o'rtasidagi shaxsiy munosabatlarning keskinlashuvi haqida bo'ldi. O'rtada urush boshlanib ketish xavfi yuzaga kelib qoldi. Shunda Imom Shomil xalifa bilan Hadifni yarashtirib qo'yish maqsadida vositachilik qilishga ahd qildi. Boz ustiga Misr armiyasi qo'mondonlarining aksariyati Kavkazlik yigitlar edi. Yong'inga aylanmay turib, fitna olovini vaqtida o'chirishni niyat qilgan Imom Shomil tobora yomonlashib borayotgan sog'lig'i va yuzi harakatiga ta'sir o'tkazayotganiga qaramay, Misr tomon yo'l olishga ahd qildi. Hadif Ismoil o'zining mahrus kemasini yubordi. Iskandariyada esa uni Misr taxtining vorisi Tofiq poshsho kutib oldi. Imom Shomil Dog'istoniy Misr hukmdorining saroyiga kirib kelishi hamono uning siyosiy harbiy bo'xtonga barham berish maqsadi ko'zlangan tinchlikparvarlik vazifasi muvaffaqiyatli amalga oshdi. Imom Shomilning Misrga tashrifi Allohning irodasi ila Suvaysh kanalining ochilishi marosimiga to'g'ri keldi. Jahon hukmdorlarini kanalning ochilishi tantanasiga taklif qilayotgan Hadif Ismoil Imom Shomil ham ushbu marosimda ishtirok etishini talab qilib qattiq turib oldi. Taklifnoma yo'llangan odamlar orasida esa Jazoirlik Bahodir Amir Abdulqodir Jazoiriy ham bor edi. Shu kungacha vaqti-vaqti bilan yozishib borgan ikki buyuk sarkarda mana nihoyat Misrda yuz ko'rishdi. Ular o'rtasida ma'naviy aloqa yuzaga kelganidan buyon uzoq yillar o'tdi. Alloh taoloning irodasi ila ikkala birodar o'z yurtlaridan olisda o'rtada uchrashdi. Ikkalasining qismati birday, ikkalasi xuddi bir vaqtda ikkita tanaga kirib olgan. Kurash, tutqunlik va surgundan nihoyatda toliqqan bitta ruhday ko'rinadi. Hadif Ismoil ikki buyuk dohiy Amir Abdulqodir Jazoiriy bilan Imom Shomil Dog'istoniyni kanal loyihasi ustida ishlagan yuqori martabali fransuz amaldorlar va muhandislar davrasida turgan holatda istalik uchun suratga tushirdi. Shundan so'ng Imom Shomil haj amallarini bajarish uchun Hijoz tomon suzib ketdi. Makkadagi hojilar Kavkazning afsonaga aylangan shuhrati dunyoga taralgan qahramonini o'z ko'zi bilan ko'rish ishtiyoqida ko'p uymalanishdi.
Makka'dan çıkan İmam Şamil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin şehri Medine'ye yol alıp Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin mescidinde namaz okudu. Subhanallah, Kavkazli kahramonga 1871 yılı Medine şehrinde baki dünyaya rıhlat kılış nasip kıldı. Cenazası Mescid-i Nabaviyye'de okulgen büyük sarkarda İmam Şamil Dağıstani, Baqo mazarıge kahraman sahabalarının yanıge dafın etildi. Kavkaz yurtidan çıkan İslam ümmeti kahramanı İmam Şamil Dağıstani tomonidan bitilgen büyük insani hayati epopiyası şu tariqa nihoyasiga yetdi. Allah onu öz rahmetiga alıp, Firdavs cennetinin çeksiz bağlarından joy bersin. İmam Şamil Dağıstani'nin tarihi Urus bosqinchilariga qarshi kurashning dastlabki harakatini boshqargan Chechen xalqi qahramoni tomonidan ancha oldin boshlangan Kavkaz qarshiligining bir lavhasi bo'ldi xolos.